people say you you have to have a lot of passion for what you're doing and it's totally true area that you get into given that even if you're the best there's always a chance of failure so i think it's important that you really like whatever you're doing hammani gapi bir xil sevgan ishingizni toping shunda muvaffaqiyatga erishasiz sevgan ishingizni toping bo'lmasa ham qilayotgan <laughs> ishingizni sevishga majbur bo'lasiz va hokazo va hokazo mana shu sevimli ish degan narsa hayotdagi eng katta safsata desam ishonasizmi agar ishonmasangiz videoni oxirigacha ko'ring albatta ishonishga majbur bo'lasiz sevimli ish sevimli kasb degan narsa insonlarni haqiqiy hayotdagi potensialini ro'yobga chiqarishga to'sqinlik qilayotgan asosiy to'siqlardan bittasi ho'p endi siz aytishingiz mumkin sevimli ish safsata bo'lsa unda qanday qilib bo'zi hayotda muvaffaqiyatga erishishimiz mumkin nima qilsak hayotdagi potensialimizdan boricha foydalana olamiz eng avvalo inson har qanaqa kasbda muvaffaqiyatga erishish uchun kerak bo'ladigan uchta sifat mavjud birinchisi yangi narsalarni o'rganishga bo'lgan ishtiyoq ikkinchisi disiplina ya'ni metin intizom uchinchisi sabr birinchi navbatda yangi narsalarni o'rganishga bo'lgan ishtiyoq haqida gaplashamiz har qanaqa kasbda ma'lum bir bilimlar mavjudki siz ana shu bilimlarni asta sekin o'rganib borish orqali siz ana shu o'rganayotgan kasbingizda ma'lum bir kasbiy ko'nikmani shakllantirib borasiz masalan dasturchilik olaylik dasturchi bo'lish uchun birinchi navbatda har qanaqa inson kompyuterni ishlatishni bilishi kerak eng kamida basic holatda undan so'ng esa dasturlash uchun kerak bo'ladigan dasturlash tillarini o'rganishni boshlaysiz avvaliga front end keyin esa back-end uchun kerak bo'ladigan dasturlash tillarini o'rganasiz umumiy mana shu o'rganish jarayonida sizdan mana shu dasturlash tillarida uchraydigan har xil kodli masalalarni yechish talab qilinadi bu orqali siz problem solving skilllarini rivojlantirasiz lekin ko'pchilik insonlar bu nuqtagacha yetib kela olmaydi nega chunki boshqalarda o'rganishga bo'lgan ishtiyoq yetarli bo'lmaydi kimdir boshlanishiga kompyuterni ozmoz o'rganadi undan keyin front end uchun kerak bo'ladigan html o'rganadi va ana shu joyda to'xtatib qo'yadi yana kimdir nari borsa css o'rganadi va javascript o'rganadi va ana shu joyda to'xtatib qo'yadi va bu insonlar hech qachon muvaffaqiyatga erisha olmaydi faqatgina o'z ustida to'xtamay ishlagan odamgina ishtiyoq bilan o'zini sohasidagi yangi bilimlarni o'rgangan insongina ana shu sohada muvaffaqiyatga erishishi mumkin albatta bunaqa darajaga yetib kelish uchun ishtiyoqn o'zi kamlik qiladi ishtiyoqdan tashqari insonda metin intizom ham bo'lishi kerak agarda insonda biron bir narsani o'rganishga katta ishtiyoq bo'lsayu lekin bu ishtiyoqni davomiy davom ettirib ketish uchun intizom bo'lmaydigan bo'lsa u inson baribir u ishni oxiriga yetib borolmaydi albatta bu inson yo'lni yarmiga bormasdan to'xtab qolishi aniq shu tufayli har bir insonga muvaffaqiyatga erishishda katta ishtiyoq va bundan tashqari metin intizom ham kerak bo'ladi masalan ilon maskni olaylik intervyularda tinmasdan sevimli ishni toping sevimli ishingizni qiling sevimli ishingiz bilan shug'ullaning deb to'xtamasdan valdirashi mumkin lekin bu insonni o'zi haftada kamida yuz soat ishlaydi endi tasavvur qilib ko'ring dunyoni eng rivojlangan davlatlarida de, yevropada yevropaning ko'plab rivojlangan davlatlarida de, insonlar odatda haftasiga 40 soatdan 50 soatgacha ishlaydi ya'ni dushanbadan jumagacha ishlaydigan insonlar umumiy haftada 40 soatdan 50 soatgacha ishlaydi endi Elon Musk bilan o'ziniz solishtirib ko'ring Elon Musk ulardan 2 marta ko'proq ishlaydi xullas mana bu insonni sevgan ishini topgani uchun mana shunaqa qattiq ishlayapti deb o'ylamayman balki bu inson judayam intizomli bo'lganligi uchun mana shunaqa qattiq mehnat qiladi endi sizlarga savol inson qachon sevgan ishini topadi yoki bo'lmasam savolni o'zgartiraman inson qachon qilayotgan ishini sevib qoladi ha xuddi shunaqa inson qilayotgan ishini sevib qolishi mumkin lekin qachon qachonki u ishda o'zini konfident his qilsa u ishda işte, insonlarga foyda berayotganligini ko'ra olsa va va ana shu qilayotgan ishida kreativlik bo'lganda ya'ni bir xil ish emas har doim yangi narsalarni o'rganish uchun imkoniyati bo'lgan ishda işte, inson o'zini baxtli his qiladi bu mani shaxsiy fikrim emas bu fikrlarni man kel newportning so good they can't ignore you degan kitobidan yengil sug'urib oldim va sizlar tushunadigan tilga o'girib sizlarga aytib beryapman xullas bu kitobni asosiy g'oyasi shundan iboratki inson inson har xil ishlarni qilib ko'rib har xil bo'lgan bo'lmagan narsaga o'zini urib ko'rib o'zi sevgan ishni qidirib yurishi absolyutno befoyda undan ko'ra inson o'zi sevgan kasbni yaratish kerak qanday qilib inson o'zi sevgan kasbni yaratish mumkin desangiz man aytamanki inson biron bir ishda o'zini baxtli his qilish uchun yuqorida aytib o'tgan uchta sifatni ana shu ishda topish kerak bo'ladi bu sifatlardan birinchisi ishdagi bo'lgan nazorat ya'ni ishda siz o'zingizni абсолютно confident ya'ni o'zingizga ishongan his qilishingiz siz ana shu ishni qilayotganingizda o'zingizga shunchalik ishonasizki hattoki bu ishni ko'zizni yumib ham qila olasiz ikkinchi sifat bu ana shu qilayotgan ishingiz orqali siz insonlarga qanaqadir manfaat foyda keltirayotganingizni his qila olishingiz bu narsa aytaylik man youtubeda kontent qilaman va kontentlarim sizlarga foydali bo'layotgan bo'lsa sizlar manga qanaqadir chiroyli kommentariya orqali buni bildirishlaring mumkin va man buni bilgan holda o'zimni qilayotgan ishimdan qoniqish hosil qilaman va man bu ishda işte o'zimni baxtli his qilaman qolgan <gayam>, barcha kasblar ham xuddi mana shunaqa endi sevimli ishda işte, topilishi kerak bo'lgan uchinchi sifat bu kreativlik ya'ni ana shu siz qilayotgan ishingiz har doim bir xilda zerikarli bo'lmasligi kerak siz qilayotgan ishingizda har kuni nimadir yangi narsa o'rgana olishingiz kerak masalan ertalabdan kechgacha kompyuter oldida o'tirib oda qanaqadir dokumentlarni yozib yoki qanaqadir formalarni to'ldirib o'tirgan inson aniq o'zini ishidan rozi emas yoki o'zini ishida baxtli his qilmayapti chunki bu ish bir xil kreativlik yo'q u ishda inson yangi narsalar o'rgana olmaydi har doim kuni bir xilda o'tadi o'sha kompyuterda qanaqadir dokumentlar yozish yoki bo'lmasam formalarni to'ldirish a u ish iş, sevimli ish bo'la olishi uchun siz u ishda har kuni yangi narsa o'rgana olishingiz kerak ya'ni bu ish qaysidir ma'noda kreativ bo'lishi kerak ho'p do'stlar mana sevimli ishda işte, topilishi kerak bo'lgan uchta asosiy sifatni aytib o'tdim endi bunaqa ka ishni işte, qanday yaratamiz degan savolga javob berishga harakat qilaman ha do'stlar sevimli ish yaratiladi hech qanaqasiga qidirib topilmaydi buning uchun eng birinchi o'zingiz qobiliyatli deb bilgan o'zingiz yaxshiroq biladigan qaysi tur bitta sohani tanlab olasiz masalan agarda siz maktab paytida matematikani yaxshi o'qigan bo'lsangiz demak siz programming yo'nalishida yoki dasturchilik yo'nalishida ketsangiz yaxshiroq bo'lishi mumkin chunki sizda matematikaga qobiliyat bor yoki bo'lmasam fizikani yaxshi o'qigan bo'lsangiz demak siz ko'proq ilmiy fanlar masalan injeneriya yo'nalishida ketsangiz sizga yaxshiroq bo'lishi mumkin chunki sizda mana shu fizika faniga qobiliyat bor ho'p endi aytaylik siz matematikani yaxshi bilasiz va programming yo'nalishini tanladingiz va boshida programmingga kirib kelganingizda bu narsa sizga juda yam zerikarli va qiyindek tuyuladi albatta bunaqa bo'lishi tabiiy siz bu kasbni sevimli kasb darajasiga olib kelishingiz uchun hali ancha muncha vaqt kerak bo'ladi bu narsa oson ish emas buning uchun ya'ni siz o'zingizni kasbingizni sevimli kasb darajasigacha olib chiqishingiz uchun sizga kuchli ambitsiya metin intizom дисципliна va sabr kerak bo'ladi endi siz asta sekin programmingga kerak bo'ladigan dasturlash tillarini o'rganishni boshlaysiz ya'ni HTML, css JavaScript, va front endni o'rganib bo'lgandan keyin sekin sekin back endga o'tasiz python va boshqa boshqa dasturiy tillarni o'rganasiz va siz shunaqa nuqtaga yetasizki ana shu ishda işte, siz o'ziz professional darajaga yetib borasiz har qanaqa kasbni sevimli kasb darajasiga olib chiqish uchun ana shu kasbda yoki ana shu qilayotgan ishingizda professional ekspert darajasiga chiqishhec e'tibor berganmisiz siz har doim qilishga oson deb o'ylagan yoki qilishni yaxshi bilgan ishingizni bajarishga intilasiz sevimli kasb ham xuddi shunday inson qanchalik o'zi qilayotgan ishda işte professional bo'lsa bu ish u insonga oson tuyulishni boshlaydi va ana shu kasb asta sekin insonni sevimli kasbiga aylanib boradi albatta ba'zi bir insonlar ma'lum bir qanaqadir yashirin iste'dod bilan tug'iladi va u insonlar qaysidir bitta sohada judayam katta talantga ega bo'ladi lekin to'qson to'qqiz foiz insonlar oddiy odamligini hisobga oladigan bo'lsak o'zingizni sevgan kasbingizni qidirib umringizni o'tkazib yuborishingiz bu narsaga umuman arzimaydi undan ko'ra bitta o'zingiz yaxshi deb bilgan yoki qobiliyatli deb bilgan bitta kasbni tanlang va ana shu kasbga kerak bo'ladigan bilimlarni asta sekin o'rganib boring va qachondir siz bu ishda ekspert darajasiga ko'tarilasiz mani shaxsiy fikrim bo'yicha sevimli ish tushunchasi insonlarni aldab kelayotgan eng katta yolg'on deb o'ylayman bunaqa xom xayollarga berilmasdan vaziyatga to'g'ri baho bering hayot sevimli kasb degan safsatani qidirib o'tkazishga judayam qisqalik qiladi sizga bu hayotda muvaffaqiyatga erishish uchun hech qanaqa sevimli kasb keragi yo'q aksincha bu hayotda muvaffaqiyatga erishishingiz uchun kuchli intizom va iroda kerak bo'ladi agarda mana shu sifatlar sizda bo'lmaydigan bo'lsa siz aбсолyютnо hech qaysi yo'nalishda muvaffaqiyatga erisha olmaysiz agarda bu sifatlar sizda bor bo'lsa siz qanaqa yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar ana shu yo'nalishda eng zo'r kadr bo'lishingiz mumkin va ana shu yo'nalishda eng muvaffaqiyatli insonlardan bittasi bo'lib yetishingiz mumkin xo'p do'stlar manimcha bugunga yetarli video foydali bo'lgan bo'lsa layk like bosing izoh qoldiring va albatta kanalga obuna bo'ling keyingi videolarda ko'rishguncha xayr سلامت بونیم